tursunov kutubxonasi taqdim etadi audio kitob erix mariya remank uch og'ayni romani 17-chi. oradan 2 hafta vaqt o'tdi pat ancha o'ziga kelib shaharga qaytish imkoni tug'ildi narsalarimizni yig'ishtirib lensning kelishini kuta boshladik u mashinani olib ketishi kerak edi faqat ikkalamiz poyezdda jo'naydigan cü bo'ldik kun iliq va dim edi ko'kda bulut uvadalari osilib turar qumtepalar ustida issiq havo jimirlar qo'rg'oshinday dengiz sathi oppoq hovurga burkangan edi Gottfried tushdan keyin keldi uzoqdanoq qurpaygan jingalak sochlariga ko'zim tushdi Freylein myuller uyi tomon burilgandagina uning yolg'iz emasligini payqadim yonida avtopaygachiga o'xshagan mittigina odam pildirab kelardi boshida ayvoni orqaga surilgan laganday katak kepka ko'zida kattakon qora ko'zoynak oq oh, kombinezon qip qizil supraday bahaybat quloqlar yopiray yupmisan dedim taajjub bilan shaxsan o'zlari janob lakamp javob berdi yup bo'rim bo'lib ketibsanku nima bo'ldi e so'rama dedi kulib lens men bilan so'rasharkan paygacha bo'lmoqchi sakkiz kundan beri mashina haydashni o'rgataman ergashdi birinchi shaharlararo payga uchun qulay fursatda qotiraman janob lakam dedi yup viqor bilan qotirganing qursin gotfird kuldi bunaqa kim o'zarga ishqiboz haydovchini sira ko'rmaganman birinchi kuniyoq eski taksimizda mersedesni quvib o'tmoqchi bo'ldi borib turgan shumtaka bu yub g'ururlanib lensga mehr bilan qarab qo'ydi o'zi olitagarchilik qildida janob lens xuddi janob kesterday muyulishda qisib qo'ymoqchi bo'ldimu tag'in qo'y dedim men xoxolab kulib yubordim boshlanishi yomon emas yub gotfrid o'z shogirdiga otalarcha faxr bilan qaradi endi chamadonlarni olib vokzalga jo'na bir o'zimmi yub hayajondan entikib ketdi bir o'zim borishimga ruxsat berasizmi janob lens yofrid bosh silkidi yub ichkariga chopib kirib ketdi yuklarni topshirdik keyin orqaga qaytib patni oldikda yana vokzalga keldik poyezdning jo'nashiga chorak soat vaqt qolgan edi bo'm bo'sh perronda uch to'rtta sut bidonlari turardi ketaveringlar dedim men bemahalga qolmanglar rulda o'tirgan yub menga o'pkalanib qaradi bunaqa gap senga yoqmaydi a dedi Lens. yub qaddini rostladi janob lakamp dedi u ta'na bilan yo'lning hisob kitobini qilib qo'yganman soat sakkizda ustaxonaga kirib boramiz to'ppa to'g'ri lens uning yelkasiga qoqdi o'yna yub bir shisha selter suvidan suvni nima qilaman e'tiroz bildirdi yub bir quti sigaretdan bo'lsa mayli u menga takabburona qaradi yo'l yomonligini bilasanmi so'radim undan hammasi hisobga olingan janob lakamp muyulishlarchi muyulishlar menga cho'tmas menda asab yo'q bo'pti de yupb dedim jiddiy ohangda garov o'ynaganim bo'lsin faqat janob lens manzilga yetguncha rulga o'tirmasligi kerak yup kaftini yuragi ustiga qo'ydi so'z beraman yaxshi yaxshi qo'lingdagi nima vaqt o'lchagich vaqtni hisoblab boraman shaloq aravangiz nimaga qodirligini bilmoqchiman lens jilmaydi ha do'stlarim yup puxta qurollangan sho'rlik mashinamiz qo'rqqanidan tutday to'kilib ketsa kerak yup kinoyaga parvo qilmadi u hayajonlanib kepkasini chertardi xo'sh ketdikmi janob lens garov o'ynab qo'yganman a albatta jajji poygachim xayr pat yaxshi boringlar robbi gofrid mashinaga o'tirdi qani yup endi bu xonimga haqiqiy yigit va bo'lajak jahon chempioni o'rnidan qanday qo'zg'alishini bir ko'rsatib qo'y yup ko'zoynagini tushirdi bizga bir ko'z qisib xuddi chinakam poygachilarday mashinani bamaylixotir birinchi tezlikka soldi da tosh yo'ldan dadil yurib ketdi biz vokzal oldidagi uzun kursida yana picha o'tirdik jazirama oftob perrondagi taxta to'siqni qizdirib yuborgandi qatron va tuz hidi anqirdi pat boshini orqaga tashlab ko'zlarini yumib olgan yuzini quyoshga tutgancha qimir etmay o'tiribdi charchadingmi u bosh chayqadi yo'q robbi ana poyezd kelyapti dedim men kichkina qora parovoz jimirlab turgan behudud sarob bag'ridan suzib chiqib pishqirgancha vokzal oldida to'xtadi vagonga chiqdik deyarli bo'm bo'sh edi ko'p o'tmay poyezd joyidan jildi paravozning qop qora tutuni havoda muallaq turib qoldi tanish manzara jigarrang pohol tomli uylar ot va sigirlar o'tlab yurgan yaylovlar o'rmon va freylayn myulerning qumtepa yonidagi shinam osuvda uyi asta sekin orqaga chekina boshladi pat yonimda deraza oldida turar va uydan ko'z uzmasdi poyezd burilayotganda uyga juda yaqin kelib qoldik derazamiz baralla ko'rinib turardi lang ochiq deraza ostiga ko'rpa yostiq jildlari yoyib qo'yilgan ana freylayn muller dedi pat xuddi o'zi freyleyn eshik oldiga turib olib qo'l silkirdi pat ro'molchasini olib derazadan chiqazdi ko'rmayapti dedim men ro'molchang juda kichkina ma menikini ol pat mening ro'molchamni silkita boshladi freyleyn muller payqab qizg'in javob qaytardi poyezd ochiq dalaga chiqdi uy ham qumtepa ham ortda qoldi qop qora o'rmon nariyog'ida yarqirab turgan dengiz yana bir muddat bizdan bedor nigohini uzmadi so'ng sarg'ish ko'kimtir kengliklar ufqqa qadar cho'zilib ketgan g'allazonlar boshlandi pat ro'molchamni berib kupe burchagiga o'tirdi deraza oynasini ko'tardim tugadi o'yladim men xudoga shukur hammasi tugadi bularning bari tush edi mash'um badniyat tush edi soat oltiga shaharga yetib keldik taksi tutib chamadonlarni yukladim uyga kirasanmi so'radi u albatta oldin uni tepaga kuzatib qo'ydim keyin shofyor bilan chamadonlarni olib chiqish uchun qaytib tushdim yana chiqqanimda pat hamon yo'lakda turardi u podpolkovnik fon gake va xotini bilan gaplashardi xonaga kirdik namozgar payti edi stoldagi guldonda bir dasta qip qizil aturgul. pat deraza oldiga borib ko'chaga qaradi keyin menga yuzlandi safarda qancha bo'ldik robbi roppa Rab 18 kun 18 kun nazarimda bir yil yurgandaymiz menga ham shunaqa tuyulyapti shahardan biror joyga chiqsang hamma vaqt shunaqa bo'ladi u bosh chayqadi men boshqa narsani aytyapman pat balkon eshigini ochib tashqariga chiqdi u yerda oppoq yengil kreslo turardi uni o'ziga tortib bir birpas termulib oldi xonaga kayfiyati o'zgarib ko'zlari nursizlanib kirdi qara qanaqa turgul dedim men kester jo'natibdi mana tashrifnomasi pat tashrifnomani olib stolga qo'ydi aturgulga loqayd nazar tashladi hayron bo'ldim ko'rinishdan hayoli hamon balkondagi kresloda edi endi qutuldim deganda nahotki yana unga mixlanib qolsa fat shuni o'ylardi unga halal bermadim shunday qilish kerak edi mayli o'ziga kelib olsin bu holati tez o'tib ketadi chunki yonida men borman hozir tasalli berish befoyda biror narsa desam nomiga xotirjam bo'ladiyu keyin yana noxush o'ylar girdobida qoladi qaytanga battar iztirob chekadi u boshini ham qilgancha stolga suyanib turardi keyin menga qaradi indamadim aylanib o'tib yelkamga qo'lini qo'ydi do'stim dedi u peshonasini ko'ksimga bosdi asta quchdim endi ishga kirishamiz pat sochini orqasiga silkidi negadir xayol bosdi bir lahzaga hechqisi yo'q eshik taqilladi xizmatkor qiz stolchani g'ildiratib kirdi bu boshqa gap dedi pat choy ichasanmi yo'q qahva yarim soatcha o'tirdim u toliqa boshladi ko'zlaridan payqadim ozgina uxlab ol dedim unga senchi uyga borib men ham jinday mizg'iyman ikki soatdan keyin kelaman ovqatlangani boramiz charchagansanku dedi u kelishimga ishonqiramay sal pal poyezd issiq ekan ustaxonaga ham birrov kirib o'taman boshqa gap so'ramadi o'zi oyoqda zo'rg'a turardi karavotga yotqizib ustini yopib qo'ydim shu zahotiyoq ko'zlari yumildi oldiga atirgul bilan kesterning tashrifnomasini qo'ydim uyg'onganda faqat shuni o'ylasin keyin oyoq uchida yurib chiqib ketdim ko'chada telefon avtomat oldida to'xtadim jaffe bilan gaplashmoqchi bo'ldim uydan qo'ng'iroq qilish qiyin pansiondagilar quloq solib turishardi go'shakni ko'tarib shifoxona raqamini terdim apparatga jaffening o'zi keldi lakampman dedim shosha pisha bugun keldik bir soatcha bo'ldi mashinada keldinglarmi so'radi professor yo'q poyezdda xo'sh ishlar qalay yomonmas dedim men u jim bo'lib qoldi ertaga freyleyn xolmanning oldiga kiraman ertalab soat o'n birda aytib qo'yolmaysizmi yo'q dedim men siz bilan gaplashganimni bilmagani tuzuk balki o'zi qo'ng'iroq qilar o'shanda aytib qo'ya qolasiz bo'pti shunaqa qilamiz o'zim aytaman men qo'l tegaverib kir bo'lib ketgan qalin telefon kitobini beixtiyor bir chetga surdim u taxta tokchada turardi devorga telefon raqamlari yozib tashlangandi ertaga oldingizga kirsam bo'ladimi so'radim jaffedan jaffe javob bermadi sog'lig'ini bilib qo'ymoqchi edim da ertaga sizga aniq bir nima olmayman dedi professor kamida bir haftacha kuzatish kerak o'zim xabar qilaman rahmat tokchadan ko'z uzolmasdim unga kimdir kattakon pahol shlyapa kiygan semiz qizchaning suratini chizib qo'yibdi ostida ella jinni degan yozuv biror davo tadbirlarini qo'llash kerak bo'ladimi so'radim men ertaga ma'lum bo'ladi menimcha uyida parvarish yomonmas shekilli bilmadim eshitishimcha qo'shnilari keyingi hafta qayoqqadir ketisharmish xizmatkor qiz bilan qoladiganga o'xshaydi shunaqami mayli buni ham surishtiraman men tokchadagi suratni telefon kitobi bilan to'sdim sizningcha kasali yana xuruj qilishi mumkinmi mü? jaffe javob berishga shoshmadi albatta takrorlanmaydi deyish qiyin dedi u saldan keyin ammo ehtimoldan yiroq yaxshilab tekshirganimdan <laughs> so'ng anig'ini aytishim mumkin sizga qo'ng'iroq qilaman mayli rahmat go'shakni qo'ydim ko'chaga chiqib yana biroz <laughs> garangsib turdim havo dim edi so'ng uyga qarab ketdim yo'lakda <laughs> frau zalevskiy bilan to'qnashib ketdim u frau benderning xonasidan otilib chiqdi meni ko'rib taqqa to'xtadi ha keldingizmi ko'rib <laughs> turganingizday nima yangiliklar <laughs> yangilik yo'q bitta yangilik frau bender ko'chib ketdi iye nega endi frau frauzalevski qo'llarini beliga tiradi hamma yerda g'alamslar bor mushugini qo'ltiqlab yigirma olti markasini cho'ntagiga soldiyu boqib turadigan nasroniylar uyiga ketdi qoldi uning aytishicha frau bender ishlaydigan yetimxona kasodga uchragan yetimxona rahbari bo'lmish ruhoniy birjada oldi sotdiga aralashib chuv tushgan frau benderni ikki oylik ish haqini ham to'lamasdan ishdan bo'shatishgan boshqa ish topibdimi so'radim undan frau zalevskiy menga bir qarab qo'ydi ha da topmagan albatta dedim men ketmang ijara haqini keyinroq to'larsiz desam ham ko'nmadi kambag'al odamlarning aksariyati oriyatli bo'ladi dedim frazalevskiyga uning xonasida endi kim yashaydi xasseylar oilasi arzonroqda ularning xonasi nima bo'ladi u yelkasini qisdi ko'ramiz yangi ijarachilardan umidim yo'q qachon bo'shaydi ertaga hasselar ko'chishyapti miyamga bir fikr keldi qancha turadi o'sha xona so'radim undan yetmish marka qimmat ertalab nonushtaga qahva ikkita bulochka sariyog'i bor baribir qimmat frida tayyorlaydigan qahvadan voz kechaman nonushtaning narxini chegirib tashlaysiz ellik marka bir tiyin ham ko'p emas ijaraga olmoqchimisiz so'radi frazalevski ehtimol onamga kira turib xassening eshigiga razm soldim pansionda yashaydi yo'q puxta o'ylanmagan shunga qaramay eshikni taqillatdim frau xasse huvillagan xonada yuziga upa surtib o'tirardi boshida shlyapa hol ahvol so'rab xonaga ko'z yugurtirdim o'ylaganimdan ko'ra kattaroq ekan jihozlarning bir qismi olib chiqib ketilgani uchun yaqqol ko'zga tashlanib turibdi devorga yopishtirilgan gulqog'oz deyarli yangi eshik romlari yaqinda bo'yalgan buning ustiga keng mo'l balkoni bor erimning qilayotgan ishini qarang dedi firau xasse ro'paradagi anavi manjalaqa yashagan xonaga ko'chiryapti qanday sharmandalik nimasi sharmandalik so'radim undan bundan ortiq sharmandalik bo'ladimi davom etdi u bir birimiz bilan it mushukligimizni bilasiz endi erim o'shaning xonasida yashashga meni majbur qilyapti balkoni yo'q derazasi bitta azbaroyi arzanligi uchun shunday qilyapti endi anavi tannoz ovqati tayyor uyda o'tirib olib ustimdan rosa kuladi yo'g'e kulmasa kerak kuladi kasbi bolalar hamshirasi bo'lgani bilan o'zi kirmagan teshigi yo'q bir megazin bu ham yetmaganday endi suyuq suyuqoyoq bernabenniga qo'shni bo'laman mushugining hidiga toqatim bormi unga taajjub bilan qaradim kirmagan teshigi yo'q bir megazin tavba odamlar urushib qolishganda qanaqa so'zlarni topishmaydi deysiz faqat muhabbatga daxldor so'zlargina abadiy va o'zgarishsiz qolaveradi haqorat lug'ati esa rang barang va bitmas tuganmas mushuklar ozoda chiroyli jonivorlarku dedim unga hozirgina xonasiga kirdim hid pit degan narsa yo'q ho dedi u cho'zib va shlyapasini to'g'riladi bu hid sezish qobiliyatiga ham bog'liq nima bo'lganda ham ko'ch ko'chga aralashmayman zaril keptimi ashqol dashqolini o'zi tashisin borib sayr qilib kelaman turmushim it yotish mirza tirish bo'lgandan keyin loyaqal shunir o'zimga ravo ko'rsam ko'ribmanda frau xasse o'rnidan turdi g'azabdan yuzlari pir pir uchar surtgan upasi egniga to'kilardi lablariga bearmon bo'yoq chaplagan va umuman o'ziga shu qadar zeb bergan ediki ko'ylagini shildiratib yonimdan o'tayotganida undan butun boshli upeylik do'konining hidi anqib ketdi orqasidan angrayib qarab qoldim keyin yana xonaga nazar tashladim patning jihozlarini qanday joylashtirishini mo'ljalladim ammo darrov bu fikrdan qaytdim patning har doim shu yerda kecha kunduz yonimda bo'lishini tasavvur qilolmasdim sog' bo'lganida bunday e fikr xayolimga kelmasdi lekin harholda balkon eshigini ochib chamalab ko'rdim so'ng niyatimdan voz kechib xonamga qaytdim patnikiga kirganimda u uh, haliyam uxlab yotardi asta karavot yonidagi kresloga cho'kdim ammo pat uyg'onib ketdi uyg'otvordimmi boyadan beri shu yerdamiding so'radi u yo'q hozir keldim u cho'zilib qo'lini yuzimga bosdi yaxshi bo'pti uxlab yotganimda birovning tikilib turishini yoqtirmayman tushunaman men ham yoqtirmayman balki yana picha uxlarsan yo'q uyquga to'ydim hozir turaman pat kiyinib bo'lguncha qo'shni xonaga chiqib turdim ko'cha qop qorong'i edi ro'paradagi uyning qiya ochiq derazasidan harbiy marsh ohangi quloqqa chalinardi patifon yonidan tepakal bir odam uymalanyapti u dastani aylantirib bo'lgach kuy ohangiga mos ravishda xonada u yoqdan bu yoqqa yura boshladi boshi sarg'ish oyday yarqirardi uni loyqayt kuzatib turdim vujudimni allaqanday beshavq dilgir tuyg'ular chulg'ab oldi pat kirib keldi u go'zal va tetik edi horg'inlikdan asar ham qolmagan ko'rinishing zo'r dedim unga o'zimni yaxshi sezyapman robbi go'yo tun bo'yi uxlagandayman o'zi juda tez o'zgaraman ha xudo shohid ba'zan shu darajada tezki odam ilg'ashga ham ulgurmaydi u yelkamga suyanib ko'zlarimga qaradi shunaqa tezmi robbi yo'q o'zim sustkashman ko'pincha haddan tashqari sustkashlik qilaman to'g'rimi pat kuldi shoshmaslik puxtalik puxta narsa esa hamisha yaxshi bo'ladi suvdagi po po'kakday puxtaman u bosh chayqadi sen o'zing o'ylagandan ko'ra ham puxtasan qanaqaligingni bilmaysan senchalik o'zi to'g'risida noto'g'ri fikrda yurgan odamni kam uchratganman yelkasidan qo'limni oldim ha azizim dedi u rostdan ham shunaqa endi ovqatlangani ketdik qayoqqa boramiz alfonsning oldiga ko'nglim o'sha yoqqa şey chopyapti bormaganimga ham xuddi ming yil bo'lganday bo'pti de, dedim men ishtahang i̇şte qalay u yerga qorin och holda borish kerak pat kuldi ham ajdahonikiday unda ketdik birdan yengil tortdim kirib borishimiz alfons uchun chinakam tantanaga aylandi biz bilan so'rashgach shoshib ichkariga kirib ketdi sal o'tmay oq ko'ylak ustidan hol hol ko'k galstuk taqib chiqdi hatto imperator sharafiga ham bunaqa kiyinmasdi ko'z ko'rib quloq eshitmagan bu tubanlikdan o'zi ham sal dovdirab qoldi xo'sh alfons tuzukroq nimangiz bor bugun so'radi pat qo'llarini stolga qo'yib alfons og'zining tanobi qochib ko'zlarini qisdi omadinglar bor ekan bugun qisqichpaqa bor bu xabar bizga qanday ta'sir etganini bilish uchun bir qadam orqaga tashladi tabiiyki biz hangu mang bo'lib qolgan edik buning ustiga yangi mozel vinosi ham topiladi shunday deb u yana bir qadam orqaga chekindi bunga javoban gulduros qarsaklar yangradi qarsak ovozi eshik tomondan ham eshitildi ostonada sochlarini hurpaytirgancha burnini nosqovoqday qilib ashaddiy sarguzasht ishqibozi tirjayib turardi gotfrid qichqirib yubordi alfons o'zingmisan qanaqa kun bugun ke bag'rimga bir bosay qanaqa kunligini ko'rsatadi shipshidim patka ular bir birlarining bag'rilariga otilishdi alfons lensning yelkasiga shapatilar xuddi sandonga bolg'a tushganday bo'layotgandi gaz qichqirdi u xizmatchiga napoleonni obchiq alfons lensni peshtaxta oldiga sudradi xizmatchi chang bosgan kattakon shishani ko'tarib chiqdi alfons ikkita qadahni to'ldirdi sog' bo'l gotfrid g'irt cho'chqa ekansan omon bo'l alfons zahmatkash qariya ular qadahlarini bir ko'tarishda bo'shatishdi zo'r dedi gotfrid farishtalar ichadigan konyak birdan ichorish uyat dedi alfons xursand bo'lib ketganingdan keyin qanday qilib sekin ichasan yana bittadan otamiz lens tag'in quyib qadahini ko'tardi voy oshqovoq' e u voy qadrdon do'stim ey alfonsning ko'zlariga yosh keldi chala bo'lib qoldi gotfrid dedi u entikib olamiz yana doim tayyorman lens qadahni tutdi bunaqa kanyakdan yiqilib qolmagunimgacha bosh tortmayman qoyil alfons uchinchi marta quydi lens oldimizga kelib soatini chiqazdi o'n minuti kam sakkizda ustaxonaga kirib keldik bunga nima deysizlar rekord dedi pat yubka shon sharaflar men ham bir quti sigareta taqdim etaman evaziga bir likopcha ortiqcha qisqich qisqichbaha olasan dedi Gottfrieddan bir qadam ham nari jilmayotgan alfons keyin hammamizga sochiqlar ulashdi pidjakni yechib sochiqni bo'yinga bog'lab olinglar xonim e'tiroz bildirmaydilar shundaymi aksincha juda ham soz bo'ladi dedi pat alfons sevinib ketdi aqlli ayolsiz bilaman qisqichbaqani miriqib kiyim iflos bo'lishidan hayiqman yeyish kerak u yayrab kuldi sizga boshqa narsa beraman gans oppoq xalat olib op keldi alfons uni patga kiydirib qo'ydi Juda ham yarashdi dedi u mamnun bo'lib o'tkir o'tkir javob berdi pat kulib so'zlarim yodingizda ekan alfons g'ururlanib ketdi ko'nglimni ko'tardingiz alfons gofri sochiqni beoqshov bog'lab olgan edi sartaroshxonaga o'xshab qoldiku hozir hammasi joyiga tushadi oldin picha san'atdan bahramand bo'lamiz alfons patifon yoniga bordi tangeze asaridan xor qo'shig'i yangradi jim quloq soldik qo'shiq tugashi bilan oshxonadan kattakon tog'ora ko'tarib gans chiqib keldi qisqichbaqa to'la tog'oradan bo'g' ko'tarilardi gans uni inqillab stolga qo'ydi menga ham sochiq opkel dedi alfons gansga biz bilan ovqatlanasanmi o'zim o'rgilay dedi lens bu biz uchun sharaf agar xonim e'tiroz bildirmasa xursand bo'laman alfons pant stulini surdi alfons uning yoniga o'tirdi yoningizga o'tirganim yaxshi bo'ldi dedi u gap shundaki buni maydalashga farang bo'lib ketganman ayol kishi qiynaladi mazasi qalay so'radi u u tog'oradan qisqichbahani olib chaqqonlik bilan bo'laklarga ajrata boshladi gurziday qo'llari shunaqa tez harakat qilardiki pat alfons uzatgan luqmalarni og'ziga solishga arang ulgurardi mazasi qalay so'radi u beqiyos pat qadahini ko'tardi siz uchun alfons alfons u bilan urushtirib vinoni asta simirdi patga qaradim ichishini xohlamasdim u nigohimni payqadi sen uchun robbi pat mamnun ochilib sochilib o'tirardi sen uchun pat shunday deb qadaxni bo'shatdim ajoyib joy a so'radi u hamon mendan ko'z uzmay mo'jiza o'zimga yana quydim omon bo'l pat uning chehrasi yorishib ketdi omon bo'l robbi omon bo'l gotfrid tengi yo'q vino dedi lens aziz mehmonlar uchun olib qo'yuvdim javob berdi alfons qadriga yetganingdan xursandman u yana bitta qisqichbaqani olib oyog'ini ajratdi da patga uzatdi pat bosh tortdi o'zingiz yeng alfons bunaqada och qolasiz keyin men ovqatni tez yeyman yetib olaman ha mayli pat oyoqni oldi alfons qilayotgan mehribonchiligidan rohatlanardi shu topda u uyasida polaponini boqayotgan bahaybat qari boyqushga o'xshardi ketishdan oldin bir qadahdan napolyon ichdik keyin alfons bilan xayrlashdik patning kayfi chog' edi yaxshi o'tirdik dedi u alfonsga qo'lini uzatib minnatdorman alfons rost judayam yaxshi o'tirdik alfons bir nimalar deb patning qo'lini o'pdi taajjublanganidan lensning ko'zlari olakula bo'lib ketdi kep turinglar dedi alfons jim bo'lib ketma gotfrid ko'chada chiroq ostida hammaning yodidan ko'tarilgan kichkina mashinamiz turardi o oh, xitob qildi pat yolg'iz qolib ketibdiku sho'rlik bugungi safardan keyin unga gerkules deb nom qo'ydim dedi lens uyingizga tashlab qo'yaymi yo'q dedi pat biluvdim qayoqqa boramiz qahvaxonaga yoki bormaymizmi robbi u menga yuzlandi boramiz javob berdim men albatta qahvaxonaga ham boramiz yo'lga tushdik tun iliq havo musaffo edi qahvaxona oldidagi yo'lkada odamlar o'tirishardi musiqa sadosi eshitilib turibdi pat yonimda kasal bo'lishi mumkin emas negadir ko'nglimdan shu o'y o'tdi bu fikr taskin berdimi u menga soppa sog'day tuyuldi qahvaxonada ferdinand bilan valentin o'tirishgan ekan ferdinand shirakayev o'rnidan turib patga peshvoz chiqdi o'rmonlardan o'z panohiga qaytgan diana pat jilmaydi ferdinand uning yelkasidan quchdi kumush kamonli jasur sayyod nima ichamiz Gottfried ferdinandning qo'lini patning yelkasidan olib tashladi ehtirosli odamlar beandisha bo'lishadi dedi u xonimga ikki erkak hamrohlik qilyapti sezmadingmi shuni munkaygan mə johil sarguzasht ishqibozlari dumdan boshqa narsa emas ular faqat ergashadi hamrohlik qilolmaydi javob berdi ferdinand pinagini buzmay lens kulib patga murojaat qildi hozir sizga ajoyib ichimlik tayyorlab beraman kalibri kokteyli retsepti braziliyadan kelgan u peshtaxta oldiga borib har xil ichimliklarni uzoq aralashtirdi so'ng haligini ko'tarib keldi ma'qulmi braziliya uchun bo'shroq dedi pat god frid kulib yubordi aksincha o'tkir narsa bu rom bilan aroq qo'shilgan ko'rib turibman unda rom ham araq ham yo'q god frid meva limon va pomidor sharbatini aralashtirgan ehtimol bir tomchi vino qo'shgandir top toza spirtsiz ichimlik xayriyat pat sezmadi unga kalibri kokteylidan uch bakal keltirib berishdi faqat o'ziga sop soppa sog' odamday muomara qilinayotganidan xursand edi bir soatdan so'ng qo'zg'aldik qahvaxonada faqat valentin qoldi bu ham lensning ishi o'zi mashinada ferdinandni olib ketdi xullas patka biz boshqalardan oldin jo'navorganday tuyulmadi lensning oliyjanobligidan g'oyat ta'sirlandim ammo ko'nglimning bir cheti baribir g'ash edi pat tirsagimdan ushladi u yonimda chiroyli o'ktam odim tashlar qolining taftini sezib turardim chiroqlarning shulasi ko'rkam chehrasida yiltillardi uning betopligiga aqlim bovar qilmaydi kunduzi ishonishim mumkin ammo hayot shirin va muruvvatli bo'lib turgan ko'p narsalarni va'da qilayotgan mana bunday oqshomda uyga kiramizmi so'radim undan pat e'tiroz bildirmadi pansiyonimiz yo'lagida chiroq yonib turibdi obbo balakat ey dedim men tag'in nima bo'ldi ekin bir minut kutib tur eshikni ochib ichkariga nazar tashladim bo'mbo'sh yo'lak shahar chetidagi tor ko'chani eslatardi frau bender xonasining eshigi lang ochiq xasse qizil qalpoqli yerga qo'yiladigan bahaybat chiroqni inqillab ko'tarib kelardi qaddi bukchayib ketgan xuddi qora chumoliga o'xshaydi u ko'chmoqda edi hormang dedim men namuncha bemahalda u ipakday silliq mo'ylovini yiltiratib boshini ko'tardi ishdan kelganimga bir soat bo'ldi kechasi ko'chishdan boshqa ilojim yo'q xotiningiz qani u bosh chayqadi dugonasinikida xudoga shukur dugona top endi o'sha bilan andarmon hasse bu gapni bezardi kulib gapirdi keyin oyog'ini tap tap bosgancha yo'liga ravona bo'ldi patni tezgina yo'lakdan olib o'tdim chiroqni yoqmaganimiz ma'qul nima deding so'radim undan yo'q yoqaqol azizim birpasdan keyin o'chirasan sen nima desang shu shunday deb xonamdagi ayanchli dabdabani bir lahzaga yoritdimu darrov yana o'chirdim tashqaridan xonaga daraxtlarning muattar hidi kirib turardi qanday ajoyib dedi pat deraza tokchasiga o'tirib olib senga rostdan ham yoqadimi bu yer ha robbi xuddi kattakon boqqa o'xshaydi tashqariga qarasang bahri diling ochiladi yo'lakdan kelayotganimizda chap tomondagi ochiq xonaga ko'zing tushmadimi yo'q nimaydi o'sha xonadan anavi balkonga chiqiladi ikki yoni to'silgan ro'parasida bino yo'q agar shu yerda yashaganingda cho'milish kiyimisiz ham bemalol oftobda toblangan bo'larding ha shu yerda yashaganimda buning qiyin joyi yo'q dedim beparvo ohangda u yerdan ko'chishyapti xona erta indin bo'shaydi pat menga qarab kuldi seningcha shunday qilsak to'g'ri bo'ladimi har doim birga bo'lamizmi har doim emas dedim men kunduzi ishdaman kechqurunlari ham ko'pincha allamahalda kelaman agar birga bo'lsak restoranma restoran yurmasdik xuddi omonat mehmonlarday apil tapil xayrlashmasdik pat o'rnashibroq o'tirdi go'yo hammasini ipidan ignasigacha o'ylab qo'yganday gapirasan a azizim o'ylaganmanda dedim men kun bo'yi shu haqda o'yladim u qaddini rostladi rostdan ham jiddiy gapiryapsanmi robbi albatta dedim men nahot sezmayotgan bo'lsang pat o'ylanib qoldi robbi dedi u keyin past xotirjam ohangda nima uchun aynan shu bugun bu haqda gap ochib qolding gap ochgim keldi da ovozim balandlab ketganini sezmay qoldim bu xonadan ko'ra ham muhimroq narsani hal qilib olish payti kelganini birdan anglab yetdim shuning uchun gapiryapmanki keyingi bir ikki hafta ichida har doim birga bo'lishimiz zarurligini his etdim omonat uchrashuvlar jonimga tegdi menga sendan ko'proq narsa kerak har doim yonimda bo'lishingni xohlayman qachongacha oshxona berkinmachoq o'ynaymiz menga buning keragi yo'q menga sen keraksan faqat sen keraksan hech qachon senga to'ymayman ham bir daqiqa ko'zimdan nari ketishingni ham istamayman patning nafasini ilg'ab turardim u deraza tokchasida tizzalarini quchoqlagancha churq etmay o'tirardi ro'paradagi daraxtlar ortidagi reklamalarning qizil chiroqlari yuqoriga o'rmalab chiqqanda patning yaltiroq tuflisi ko'ylagi va qo'llariga xira shu'la tashlardi mayli ustimdan kulsang kulaver dedim men nega kulaman ajablandi u chunki uni xohlamayman buni xohlayman deganim degan axir sen ham xohlashing kerak ku qat menga qaradi o'zgarib qolganingni bilasanmi robbi yo'q o'zgargansan so'zlaringdan ko'rinib turibdi sen xohlaysan so'rab o'tirmaysan xohlaysan vassalom e bu katta o'zgarish emas men har qancha xohlaganim bilan sen yo'q deyishing mumkinku u ustimga engashdi nega yo'q deyishim kerak robbi dedi u haroratli mayin ovozda men ham shuni xohlaymanda shoshib qoldim so'ng yelkasidan quchdim sochlari yuzimni siypaladi rostdanmi pat albatta azizim buni qara ya menga mushkulotday tuyulgan edi u bosh chayqadi hammasi o'zingga bog'liq robbi men ham shu fikrdaman pat boshimni ko'ksiga bosdi ba'zan hech narsa to'g'risida o'ylamasang biron ishga qo'l urmasang kimgadir suyanishing mumkinligini his etsang o'zingni qushday yengil sezasan azizim oddiy narsalar bular faqat hayotimizni o'zimiz murakkablashtirmasak bas tishimni tishimga bosdim undan shu gaplarni eshitish to'g'ri pat to'ppa to'g'ri dedim so'ng shosha pisha aslida sirayam to'g'ri emas edi yana biroz deraza oldida turdik narsalaringni bu yoqqa olib kelamiz dedim men toki hech nimaga zoriqmagin hatto g'ildirakli stolcha ham olamiz frida undan qanday foydalanishni o'rganadi unaqa stolcha bor azizim o'zing ko'rgan o'sha stolcha meniki juda soz ertadan boshlab fridani mashq qildirishga kirishaman pat yelkamga boshini qo'ydi sezdimki toliqqan kuzatib qo'yaymi shoshma yana biroz yotay u karavotda uyquga ketganday churq etmay yotardi ammo ko'zlari ochiq edi shimol yog'dusiday shift va devorlarda sirg'anayotgan reklama chiroqlari ba'zan uning nigohida yiltirardi ko'cha jimjit devor ortida ahyon ahyon oyoq tovushi eshitiladi hasse sobiq xonasida o'z umidlari ilk nikohi va ehtimol butun hayotining qoldiqlari orasida de deb sinyapti shu yerda qola qol qal bugun emas azizim ketishingni sirayam xohlamayapman ertaga fat o'rnidan turib qorong'i xonada u yoqdan bu yoqqa yura boshladi birinchi marta qolganida ham tong g'ira shirasida kiyinish uchun xuddi mana shunday maqomda xonani aylangan edi nimaligini bilmaymanu ammo bunda allaqanday tabiiylik ko'ngilni to'lqinlantiradigan bir narsa vaqt xarobalari ostida qolgan olis o'tmishning aks sadosi hozir hech kim eslamaydigan mubham qonunga so'zsiz itoat etishdek g'alati bir holat mujassam edi qorong'ulik qo'ynidan chiqib kelib kaftini yuzimga bosdi yaxshi bo'ldi azizim judayam yaxshi bo'ldi borligingdan xursandman men javob bermadim javob berolmasdim uni uyiga kuzatib qo'yib yana qahvaxonaga yo'l oldim u yerda kester o'tirardi o'tir dedi u ishlaring qalay unchalikmas o'tto ichasanmi yo'q hozir boshlasam ulanib ketadi buni xohlamayman charchadim boshqa ish qilganim tuzuk godfrid taksidami yo'q yaxshi bo'pti 3-4 soat aylanaman sen bilan boraman garajga dedi kester garajda o'tto bilan xayrlashib mashinaga o'tirdimda bekatga keldim oldinda ikkita mashina bor edi keyin gustav bilan aktyor Tommy paydo bo'lishdi oldindagi mashinalar jo'nab ketdi ko'p o'tmay menga ham yo'lovchi topildi yoshgina bir qiz vinetaga olib borib qo'yishini so'radi bu raqs maydonchasi bor stollariga telefon qo'yilgan xatlar siqiq havoli quvurda jo'natiladigan va shunga o'xshash qulayliklarga ega bo'lgan asosan chetdan keladiganlarga mo'ljallangan restoran edi vineta boshqa tungi qahvaxonalardan olisda bo'lib ovloq bir tor ko'chaga joylashgandi yetib keldik qiz sumkasini titkilab ellik marka uzatdi yelkamni qisdi bunga maydam yo'q eshikbon keldi qancha berishim kerak so'radi qiz bir marka yetmish pfennik u eshikbonga yuzlandi men uchun to'lavbormaysizmi siz bilan kassa oldida hisob kitob qilaman eshikbon mashina eshigini ochib qizni kassagacha kuzatib bordi so'ng qaytib keldi mana pulni sanadim bir markayu ellik ko'p valdirama so'taksan hali qaytib kelganim uchun yigirma pfennik meniki bo'ladi qoidasi shunaqa jo'na shunday restoranlar borki haqiqatdan ham eshikbonga choy chaqa berishadi faqat mijozni o'zi topsa lekin hozir mehmonni men olib keldim-ku. Ko'p ham so'tak emasman javob berdim unga men bir marka yu 70 fenik olishim kerak kaltak yegin kelyaptimi qani yigitcha tuyog'ingni shiqillat bu yerning tartib qoidasini sendan ko'ra yaxshi bilaman 20 fenikka qo'l siltab qo'ya qolishim ham mumkin edi lekin eshikbonning chuv tushurishini xohlamasdim boshimni qotirma cho'z qolganini dedim men eshikbon yashin tezligida musht tushirdi rulda o'tirganim uchun chap bera olmadim hatto qo'limni ko'tarishga ham ulgurmadim boshim rul chambaragiga qarsillab urildi arang qaddimni rostladim kallam nog'oraday g'uvullar burnimdan qon oqardi eshikbon shopday bo'lib tepamda turibdi yetadimi galvars unga bas kelolmasligimni darrov fahmladim chidash kerak eshikbon mendan baquvvat edi unga javob qaytaradigan vaziyatda emasman mashinada o'tirib musht otolmayman zarbaning kuchi bo'lmaydi mashinadan tushgunimcha u meni dabdala qiladi asta ko'z qirini tashladim nafasi yuzimga urilib turar og'zidan pivo hidi anqirdi yana bir musht tushirsam xotining beva qoladi uning go'shtdor laganda yuziga tikildim qaysi joyiga musht solishni chamaradimu ilojsizligimdan bo'g'ilib ketdim qilt etmay o'tirarkanman basharasi xuddi katta qilib ko'rsatadigan oynada ko'ringanday ko'z oldimdan nari ketmas yuzidagi har bir mo'y har bitta pujmoq asabimni qo'zg'ardi politsiyachining temir qalpog'i yarqiradi nima gap eshikbon yaltoqlanib qaddini rostladi tinchlik janob politsiyachi u menga qaradi hechqisi yo'q dedim men yuzingiz qonku urvoldim eshikbon orqaga tisarildi ko'zlari munofiqona yiltirardi u meni sotishdan qo'rqadi deb o'ylayotgandi ketavering dedi politsiyachi gazni bosib bekatga qaytdim basharangni qara dedi gustav faqat burnim shunday deb bo'lgan voqeani gapirib berdim hozir birga boramiz o'sha restoranga dedi gustav qachonlardir sanitariya efreyteri bo'lganman o'tirgan odamni urish g'irt hayvonlikku u meni oshxonaga boshlab kirib muz so'radi va yarim soatgacha yuzimni epaqaga keltirish bilan ovora bo'ldi boshing qalay lat yemaganmi bo'lmasa vaqtni ketkizmaylik tommi kirib keldi vinetaning eshikbonimi otning qashqasi ku u nuqul mushtlashgani mushtlashgan shu paytgacha birov mushugini pisht demaganda shundan quturib ketgan hozir pisht deb qo'yamiz dedi gustav faqat o'zim dedim men gustav menga yovqarash qildi mashinadan tushguningcha u yog'ini o'ylab qo'yganman agar uddalay olmasam ku bo'pti gustavning purashkasini kiyib oldim eshikbon niyatimizni payqab qolmaslik uchun uning mashinasiga o'tirdik darrov ilg'ashi ham qiyin tor ko'cha qorong'i yetib keldik restoran oldida hech kim yo'q edi gustav yigirma markani ushlagancha mashinadan chiqdi aksiga olib maydam yo'q ekan mana shuni maydalab berolmaysizmi bir, bir markayu yetmish iltimos to'laong u o'zini kassa tomonga yurganday qilib ko'rsatdi eshikbon yonimga kelib bir yo'taldida qo'limga bir markayu ellik pufennikni qistirdi qo'limni cho'zib turaverdim jo'na to'ng'illadi u qolganini cho'z itvatcha dedim men u hangumang bo'lib qoldi menga qara eshikbon tishlarini g'ijirlatdi shu gaping uchun bir yilgacha pushaymon bo'lib yurasan shunday deb birdan musht ko'tardi bu zarbadan xushdan ketishim mumkin edi ammo men hushyor turardim o'zimni unga tashladim kuchining boricha ot... otgan mushti chap qo'limda sezdirmay ushlab turgan qirrali temirga tegdi u voy voylagancha o'zini orqaga tashladi og'riqning vay zo'ridan tinmay big'illar o'zini himoya qilishni xayoliga ham keltirmasdi mashinadan uchib chiqdim taniyapsanmi o'shqirdim unga va qorniga musht soldim gurst etib yiqildi gustav eshik oldida turardi u xuddi ringdagi hakamday sanay boshladi bir ikki uch besh deganda eshikbon o'rnidan turdi turqi odamga o'xshardi xolos oldingi galgiday yana uning yuziga kattakon go'shtdor befarishta jirkanch basharasiga ko'zim tushdi ro'paramda o'pka kasali -kə nimaligini bilmaydigan sog'lom baquvvat cho'chqa sifat yigit turardi birdan ko'zim qonga to'ldi unga tashlanib ura ketdim keyingi kunlarda ichimga yig'ilib qolgan alam nishtarlarni uning kattakon va go'shtdor yuziga botira boshladim so'ng gustav meni chetga tortdi esing joyidami o'ldirib qo'yasan-ku, dedi u eshikbonga o'girilib qaradim u devorga suyanib turardi afti qonga belangan keyin asta bukchaydi da xuddi ulkan mahluqday yerga quladi va zarrin oqali kiyimida emaklagancha ichkariga kirib ketdi endi sal o'ylab musht ko'taradi dedi gustav qani jildik hech kim yo'qligida quyonni surish kerak bu qilmishing og'ir tan jarohatiga kiradi biz pulni yo'lga tashladikda mashinaga o'tirib jo'nab qoldik mendan ham qon ketyaptimi so'radim undan yoki anavindan surkaldimikin burningdan yana tomchilayapti dedi gustav chap yuzingga tushirib qopdi da sezganim yo'q gustav kuldi bilasanmi dedim unga hozir ancha yengil tortdim